عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله مبارك بس نكجا مرونا ما استقلنا نكجا. يا أخي كل هذا مني هكذا. ما ديم زاكي إنما أنا شنقة خدا خلاص مرونا ما استقلنا كيف ترجع بس ما شكل لرد يا شكل لرد خدا خلاص من نين كين قول لرد خم فول بولين أكتيف بولين خدا خلاص كين قول لرد شو هنا قصدي يزجع. بزار مرونا خلاص مرونا ما استقلنا كيف بس نيكسيا ما ديد كابتي وما ديد بلاها كيش ناس بس نجيكار. qadirdon bu ishonch qanday paydo bo'lib qoldi qadirdon bu 5 ta bilet olib bu toychoqchani yutish akajoni bu qanaqa bu ishonchga paydo bo'ldi 5-inchi turda ko'rdik nasib bo'lsa endi xudo xohlasa niyat qilib oldik mana bilet oldik chiqdi mana bo'ldi gap bo'lishimga jigar samiglarni xudo xohlasa ovoz vlogdan uzoqlashamiz bundan keyin hali yangilar oldinda samiglarni poddeshka xudo xohlasa bilet olamiz dalish o'ynaymiz qani aziz domlashlar sizlar ham hammalaringiz to'xtab qolish yo'q hadi yangi jon muborak bo'lsin maqsadlar qani Shohruxjon, mana kaltak toshlaymiz endi. Shohruxjon, mana kaltak, muborak bo'lsin. Toshalar, muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Tog'a, muborak bo'lsin. Yangi muborak bo'lsin. Mashallah. Endi mana shu minuga endi. Bo'ldi, xudo xolasa bundan keyin mashinani kelamiz, xudo xolasa. Tog'ni kamolik aytaman deb. Samglarimizni poddeshka shunaqa ishonch faqat o'ynasalar bo'ldi. Hamma ishonchlar, faqat avzulog'i. Rahmat, rahmat. Alloh xolasa, rahmat. Xudo xolasa, aytamiz, xudo xolasa, olib qolamiz.